Ha, bunda kesib bo'lmas ekan. Demak, Can you reach that lever inside? Qisib tur, qilyapman. Kasofat, o'rgatma. Qul bo'lgandan keyin jag'ingni yop. Seni sotib olganmanmi men? Ha? Bu jim bo'l degandan keyin jim bo'l. All personnel report to battle stations. For you later, my O, bizni arava. We've Bular got to find a bizdan way to get our army into the hangar. Shipillatib olib qo'ygan See if you can kelganimizda. activate that. Mana uni bos dedi. Mexanikman-u. Любой narsani bosaman. Hop, bu keldi. Great idea. Qaysi The birini hangar bosaman? door should open to like a Bilmayman, TIE bittantasini bosaman. See if you can do it. Ah! Voy, ana. Well, look at it this way. One less TIE fighter to the O, eshik Зато eshikni ochdim. Men ochdim. Might actually have a chance now. Sol armiyam bularni yirtib yubor bularni. Ana yomon jang boshlandi. Bayram We should boshlandi. get going to the elevator. Maza qilib ko'rayotgan Come edim on, men. let's head to the elevator while they're busy. I warned Lord Vader you couldn't be trusted. Bashara keldi. Qulimga tegma. Qulim. Ye. Voy, молодец. Later, Metal. Yo, unaqa emotsiya qilma, unaqa That's emotsiya that. qilma. Let's go. Tentak. You lead the way. And be ready for trouble. Bu jinday anaqada egoistroqda dodir bizni oma yasaydi, oma qaytib kelsa. Qadam yetti, balo yetmasin. Aytdim-a men. Right back at it. Qo'shib qo'yaman. Maki. More Okay. troopers. Men bularni shunday ushlab turib ikkinchisiga We qo'shaman. cleared them out. It's Hey. safe to move. Qisib o'tir, men urushyapmanmi? Hatto jang. A walker. Nima endi anavi? Mustafarians won't stand a chance against that. Tuyoqushga o'xshaydi-ku, voy. Voy, biz voy, men armiyamga yordam berishim kerakmi? Qani, qani bo'l. Och eshikni. Ochilsin senda. Guys, we gotta find a way to take that thing out. Pilamot. Ah! Voy, men Oba, bo'ldi, pilamot bizni. Perfect. Nailed them. Meni armiyamga tashlaydigan senmi? Ikki oyoq. Oba, молодец. Bayram davom etadi. U ikkita oyog'i qoldi xolos uni ham. Ya, kim u? Kim u? Voy. Ya, pulimni top. Spacer! Men senga aytdim, emotsiya qilma deb. Mana keldi. O'lmagan ekan.